ta nafari shu hamma joyi baska bosilgan. Plus qo'shimcha vishipkasi bor. Bitta shu yerda, bitta shu yerda. Baska bilan naqshda kombinatsiya qilib shu holatda ishlarimiz ham bor. Bizda shu holatda lazerlarimiz ham bor. Kompyuter holatida buyruq beriladi. Shu holatda lazer kesiladi. Lazerda kesilgan ishlarimiz tayyor. Shu holatda bo'ladi. Bizda kesilgan STF pechatlarimizni shu holatda yopishtiramiz. Shu holatda bo'ladi. Ustidagi salafani chiqariladi. Tayyor holat shu. Bu flok pechatimizni lazerda kesilib yopishtirilgan flok pechatimiz.